Ortiqcha idishlarni yo'q qilmasdan, idish tovoq yuvmasdan, bor yo'g'i bittagina сковородка ni o'zida shohona pirog tayyorlaymiz. Atigi 10 daqiqada. Buni сочный ligi, buni mayinligiga gap bo'lishi mumkin emas. Ichlari bilan to'liq pishadi, tagiga olib ketmaydi. Videoni o'tkazib yubormanglar. Demak, barcha mahsulotlarimizni ketma-ketlikda tovani o'ziga solib, tovada aralashtiramiz. 2 dona tuxum, bitta kichkina stakanda shakar, ozginagina vanilin, o'sha stakanimizda yarim stakan yog' va 1 stakan sut, 2 osh qoshiq mazali kakao va o'sha stakanimizda 1 stakan un, 1 choy qoshiq разрыхлитель. Barcha mahsulotlarimizni chaqqongina венчик imizda yaxshilab aralashtirib olamiz. Aytgancha, tagiga olmaydigan qozoncha, сковородка va turli xildagi бытовой texnika, idish tovoq, oshxona uchun anjomlarni Albino Uz profilidan xarid qilsanglar bo'ladi. Demak, tayyor bo'lgan massamizni gazimizni eng past olovga qo'yamiz va qopqog'ini yopib 10 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Ustiga qo'yish uchun esa man glazur tayyorlab oldim. Sut, shakar, kakao va kraxmalni quyuq bo'lgunigacha aralashtiramiz. Ozgina sariyog' qo'shamiz. Glazurimiz tayyor. Siz xohishga ko'ra shunchaki shokoladni eritib qo'ysanglar ham bo'ladi. Menda taxminan 10-12 daqiqada pirogim tayyor bo'ldi. Ichlari bilan to'liq pishadi, o'ta darajada yumshoq bo'ladi. Vilkada hamma yoqlarini teshib olamiz va qaynoqligida glazurimizni qo'yamiz. Birozgina sovutib dasturxonga tortamiz. Ishoninglar, bu hayotingizda tayyorlagan eng oson va eng mazali shokoladli pirog bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ring. Eng muhimi, tagiga umuman olmaydi, o'rtalari bilan to'liq pishadi. Yumshoqligini yo'q gapirmasa ham bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, menga подписка bo'lib qo'ying. Kanalimda bundan-da foydali ma'lumotlar bor.